Mana hozir kechki ovqat yeyishyapti unutqala. Unutqana terapiya qilmagan vaqtingizda cho'miltirishingiz shart emas. Konteynerini tozalab, ovqatlarni yangilab, kalsiy smesini sepib qo'ysangiz bo'ldi. Keyin bir kunda ikki mahal sepib qo'yinglar, devoriga suv sepib qo'yasizlar. Krishkalarni yuvasizlar, yana yopib qo'yasizlar. Bo'l, u unaqa qiyin joy yo'q ulitkalarni boqishi. Ulitkalarni ovozi yo'q, hidi yo'q. Shovqin suron solmaydi, hamma yog'ilarni ivirsib tashlamaydi. To'tiqushga o'xshab, kuchukka, mushukka o'xshab miyovlab, vovullab yurmaydi oldinglarda. Hamma yoqni sasitib, jing bostirib, как домашний питомец qilib ham o'zingiz uchun boqsangiz bo'ladi. Hech ham buni qo'rqadigan joyi yo'q. Ko'pchilik qo'rqaman, shilliqqurtdan deyishadi. Yo'q, bular judayam bir beozor jonivor. Bularni boqsanglarga judayam mehringlar tushib qoladi bularga-da. Qaranglar, даже yuziga terapiya qilmasdan ham mana shunaqa olib turib, ko'pchilik asab tinchlantirish uchun ham olishadi. Bularni birpas anaqa tomosha qilib tursanglar judayam yoqimli jonzotlar-da. Baliqlar nima uchun odamlar oladi? Baliqlar juda ham u yoqqa bu yoqqa buni qimirlaganda sokinlik beradi. Odam asabi tinchlanadi. Shuning uchun mana ulitkalar ham juda mana sekin qimirlaganligi uchun odamni asabini juda ham tinchlantiradi. Kimga qanaqa qo'yu menga juda ham bularni bular bilan shug'ullanish menga judayam maroqli dam olaman bular bilan. 2 soat vaqtim ketadimi, 3 soat vaqtim ketadimi, hamma narsani unutib qo'yamanda, shularga bag'ishlaymanda o'sha vaqtimni. Hamma turdagi ulitkalarim bor. Boyagi videorolikimda axatinalarni olovda, mana hozir albinoslarni olganman. Mana ko'rasizlarmi yeyishini bularni? Bilan hozir kalsiy smesiga ozgina dafni aralashtirganman-da oqsil.